Assalomu alaykum, azizlar. Sizlar uchun eng arzon Voha kanalida yangilik qilishdan charchamaymiz. 23 ga 24 Onix balonlari yappa yangi holatini ko'rsataman. Пробег ini ko'rib maza qilasan. Masla degan mashina mana shu bo'ladi. 372 keladi. Salonim kelgan faqat. Полик yo'q. Benzinda avtomat коробка, 2003 24, 6 pozitsiya, eng фулл i, bundan фулл i yo'q. Mashinani olasizlar, S Smartdan 43 talik televizor sizlar uchun bonus sifatida beriladi. Balon yangi, краска yo'q, salon hidi bilan turibdi, люк i bor. Manzil Muborak Store, eski Do'stlik magazini. Telefon qilinglar, narxi 185 million. Agarda kredit qilib olaman deganlar uchun 30 million bilan bosh to'lov bilan chiqadi, jigarim. Pastdagilar nomerlarni qoldiraman, bemalol telefon qilib to'liqroq ma'lumot olib baraka qilsanglar bo'ladi. Narxi juda ham shikolatmi, bitta подписка ni bosib qo'ying, jigarim. Bunaqa mashina faqatgina eng arzoni Voha kanalida bo'ladi.